Men Abdullay va Ziyoda Baxt qishloqda yashayman. Mavsum boshidan beri kuniga 100 kilo, 120 kilodan paxta teryapman. Paxta terib, ro'zg'orimga. Oilada 4 ta farzandim bor, xo'jayinim ham ishchi bo'lib ishlaydilar. 4 ta farzandimni moliyaviy jihatdan ta'minlash uchun paxta bizga katta yordam beradi. Har yili chiqib shu mavsumda 2 tonna undan oshiqroq paxta terib, davlatimiz xirmoniga o'z qo'limdan kelgancha hissamni qo'shaman. Men bilan birga sheriklarim ham hammasi shu paxta mavsumini boshidan beri, avgust oyidan beri kutamiz. Paxta qachon boshlanarkin, paxta qachon boshlanarkin deb paxta bizni birlashtiradi. Mahalla ayollari hammamiz chiqib shu qo'limizdan kelgancha paxta terishga o'z hissamizni qo'shmoqdamiz. Paxta mavsumida paxta terib, oilaviy, moliyaviy jihatdan yordam beryapmiz oilaga. Soliqlarimizni mana to'lashga yordam qilyapmiz. Kommunal to'lovlarga qo'ldan kelgancha yordam qilamiz oilada. Xudo xolasa bu yilgi mavsumda bolalarimizni kurslarga beramiz, ularga pulini yetkazamiz xudo xolasa. Bolalarimizni bizning o'z pullari bor. O'tgan yilgi mavsumda bolalarimizga qishki ustuvosh oldik, ko'mirlarimizni g'amladik qishki. Chorva hayvonlarimizga yem hashagini haliga ta'minlab oldik shu paxta orqali. Bu yil ham xudo xolasa rejalarimiz katta. Soliqlardan qutulib, bolalarimizni o'sha moliyaviy jihatdan ta'minlab qo'ldan kelgancha oilaga yordam qilmoqchimiz.